Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, dunyo bo'yicha aholi soni kamayishining asosiy sabablaridan biri bu yo'llarda yuz berayotgan avariyalardir. Tashkilot tomonidan e'lon qilingan statistikaga ko'ra, har yili dunyo bo'ylab o'rtacha 100 ming nafar inson yo'llarda halok bo'ladi. Avtohalokatlar eng ko'p sodir etiladigan davlatlar uchligida Dominikan Respublikasi, Zimbabve va Venezuela davlatlari qayd etilgan. O'zbekiston bu ro'yxatda 117-o'rinda joylashgan. Afsuski, kunda kunora ro'y berayotgan yo'l transport hodisalari go'yoki odatiy holga aylanib qolayotgandik. Farg'onada yuz bergan avtohalokat o'lim bilan yakun topdi. Achinarlisi, haydovchining aybi bilan 5 yoshli qizaloq halok bo'lgan. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu ayanchli avtohalokat Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumani. Qo'qon Yaypan Isfara avtomobil yo'lining 10-kilometrida belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik natijasida sodir etildi. Buni esa kuzatuv kamerasiga tushgan tasvir orqali ham ko'rish mumkin. Labor rusumli transport vositasini boshqarib kelgan haydovchining kutilmaganda yo'lning qarama-qarshi yo'nalishiga o'tib harakatlanishi oqibatida sodir etilgan yo'l transport hodisasi natijasida ikkala avtomobilga ham jiddiy texnik ziyon yetdi. Eng achinarlisi esa Nexia avtomobilining orqa o'rindig'idagi onasining qo'lida bo'lgan 2019-yilda tug'ilgan qizaloq olgan tan jarohatlari sababli shifoxonaga yuborilgan. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilarining bizga bergan dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, qizaloq ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay shifoxonada halok bo'lgan. Shuning uchun ham har bir rol chambaragini tutgan haydovchidan yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilishlari va harakat vaqtida hushyorlikni yo'qotmasliklari talab etiladi. Ushbu talablarga e'tiborsizlikning yakuni esa mana shunday ayanchli nihoyalanadi. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.